sho'r kebab, qaymoqa kebab, sousa kebab, setga kebab. Bir tishlak ko'r, ta'mina javob. O'zingga bi, jo'ralaring bilan ye, ro'zgaringni ikkab yedir. Ana bunda duoyni savob. Wow! Go'sht adizlar, dakansa go'shti insonlar uchun Alim kafeda menyuda yana toza yangilik kebab assorti. Do'stlar, bu kebab assortimiz kebabni sevib iste'mol qiladigan do'stlar, chiqanlar, haqiqiy kompaniyalar, hamkasblar, ko'ngil shavvolar, qarindosh to'g'anlar bo'lishi mumkin. Menga minning kebab, menga arginning kebab yoqadi deydigan odamlar uchun hamma o'zini kerakini topib biladi. 4 xil kebab joylashgan ukrasheniyalari bilan birga. Menimcha 4 odam do'yadimi? Sana necha kebab yoqadi? Ina bu ko'proq yoqadi menimcha. Sana qaymoq kebab yoqadi. Menga setga kebab yoqadi. Bir va sho'r kebab, lekin men sousa kebab degani birinchi marta men yeb ko'rmagan ekanman lekin. Bundan boshlayveraylik. Setga kebab degan chistiyon plita o'pdi-ba, plita. Go'sht esa no gözümeldan kelar bilasanmi? Go'sht haqiqiy kuch bu. Ayniqsa no bilan zo'r ketadi bilasan. Namunin turetski bardak choylar bilan. Yor berding. Bu videoni boqib, hech kimga yo'stmanglar. Gizlab qo'ying. Birgina hayotdagi eng yaqin, eng biliski odamingizga shuni yuborib bering. Ikkingiz keling, ya 11:70 da urib, shu go'sht assortidan ina bu turetski choy bilan ichib, hayotdan lazzatlaning. Yaxshidan ag'a bu 4 odamlik bu. 4 odamlik-da. Yaxshi. Eng yaqin bir 3 odamimiz bormi?